Respublikamizning turli ta'lim muassasalari, mehnat jamoalarida O'zbekiston qahramoni, xalq shoiri Abdulla Oripov tavalludining 80 yilligiga bag'ishlangan ma'rifiy ma'naviy kechalar va uchrashuvlar o'tkazilmoqda. Ana shunday tadbirlardan biri Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari institutida ham tashkil etildi. O'zbekiston qahramoni Abdulla Oripovning ijodiy merosida vatanga muhabbat, insoniy fazilatlar, vafo va sadoqat mavzulari alohida o'rin egallaydi. Tadbir doirasida xalq shoiri haqida xotiralar jamlangan O'zbekiston dilbar vatanim hamda Abdulla Oripov tarjimasida Dantening ilohiy komediya asaridagi Do'zax qismi nashr etilgan kitoblarning taqdimot marosimi ham bo'lib o'tdi. Bularning barchasi yoshlarni hayotida, yoshlar ongida mana shu adabiyotni olib kirish, yoshlarga Abdulla Oripov ijodini targ'ib qilishga bag'ishlangan. Bugungi tadbir ham aynan mana shu Abdulla Oripovning zamondoshlari orqali, ustozlarimiz orqali va aynan ijodkor talabalarimiz orqali keng xalq ommasiga yoritishga, yoshlarning ongida vatanparvarlik ruhini singdirish maqsad qilib qo'yilgan. Atoqli so'z ustasining ijodini o'rganishga Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari instituti talabalarining qiziqishi katta. Shu sababli ham bu kabi tadbirlar muntazam o'tkaziladi. Shuningdek, adabiyot va she'riyatga qiziquvchi talabalarni qo'llab-quvvatlash maqsadida bugungi kunda institutda Abdulla Oripov nomidagi stipendiya joriy etilib, ko'krak nishoni ham ta'sis etilgan. O'quv yili davomida Adiblar xiyobonida bir necha marotaba yoshlar, ijodkorlar ishtirokida adabiy kechalar tashkil qilindi. Bularda ishtirok etib, biz adabiy muhitga yana ham yaqinlashdik. To'g'ri, biz texnik yo'nalishdagi bazaviy institut hisoblanamiz, lekin bizni texnik ijodkorligimiz ham albatta adabiy ijodkorlik bilan chambarchas bog'liqligini ana o'sha tadbirlarda biz his qildik. Abdulla Oripovning adabiy merosi o'zbek she'riyatida alohida maktab. Tabiat uchun yangilanish hisoblangan Navro'z ayyomi, 21 mart sanasida tavallud topgan shoir ijodini ham o'zbek poeziyasida majoziy ma'noda yangilanish deyish mumkin.